.uz. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Sevgan yorim akasidan kaltak yedim. Sevgan yorim onasidan kaltak yedim. Sevgan yorim oilasidan kaltak yedim. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Sevgimiz qattiq hurmati bo'ldi. Charchadim yorim, badanim ko'karib ketdi. Rosa og'ridi-ku jonim, seni uyga kuzatdim-ku, nega bunday qildim? Oh, qarshimizdan dadang chiqdi, tamom bo'ldim-ku, evoh. Hammasi yaxshi bo'lardi tiling qichimaganda. Tanishing bu yigitim, dada deding gazanda. Dadang birpas jilmayib qo'liga ketmon oldi. O'g'lim yaxshimisiz deb chakagimga bir soldi. Yarim soat tepdilar, negadir zerikdilar. Birpas tamaki tutatib yana davom etdilar. Jigarimdan ayrildim, u bilan ketdi pochka. Bugun menimcha dadang hayotimga qo'yar tochka. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Sevgan yorim akasidan kaltak yedim. Sevgan yorim onasidan kaltak yedim. Sevgan yorim oilasidan kaltak yedim. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Endi o'zimga kelgani kelib qoldi-ku akang. Tanish o'g'lim dedi dadang, bu yotgan seni pochchang. Baraka topsin shovvoz juda ko'p o'ylanmadi. Chetda yotgan taxta bilan oyog'imga bir soldi. Birdan ko'zim yorishdi, qarshimda turar buvim. Balo bormi kuzatib yotarsan misli qovun. Tur o'rningdan bahodir, sur o'zga makonlarga. Agar tezda qochmasang seni otishar dorga. Qochishni niyat qilib sekin o'rnimdan turdim. Tog'orani zarbidan yana yerga yiqildim. Onang ketdi charlaridan buni qara go'zalim. Bo'ldi boshqa chidolmayman, tamom bo'ldi-ku jonim. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Sevgan yorim akasidan kaltak yedim. Sevgan yorim onasidan kaltak yedim. Sevgan yorim oilasidan kaltak yedim. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Kukushafc.uz. Sevgan yorin kuzatib men kabi kaltak yegan, oilaviy talpadan qochib chalajon uyga qaytgan. Ibrat bo'lsin qo'shig'im siz uchun ey yigitlar, bog'larda qo'l ushlashib yurgan daydi oshiqlar. Kuzatishdan oldin biling yorni bordir dadasi. Men sizga aytmoqchiman, tinglang gapni lo'ndasi. O'zbekning g'ururi bor, o'zbekning ori bor, o'zbek dadalarini Taysondek udari bor. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Yedek, yedek. Sevgan yorim akasidan kaltak yedim. Yedek, yedek. Sevgan yorim onasidan kaltak yedim. Rosa yedim de. Sevgan yorim oilasidan kaltak yedim. Sevgan yorim dadasidan kaltak yedim. Boshingiz nega yirtildi deysanmi? Buni onangdan so'ra. O'zbek tog'oralari har qanday qoshni yirtadi. To'g'ri, Mo'mindan qarzim bor, yaqinda qaytarib beraman. Ya.